Dünya boylab kent tarqalayotgan koronavirus vahimasi ortidan so'nggi kunlarda Qirg'izistonda ham oziq-ovqat narxi oshgan. Avvalgi Qirg'izistonda maktab va oliygohlarga koronavirusdan saqlanish maqsadida 3 haftalik ta'til berilishi ortidan odamlar do'konlardan oziq-ovqat sotib olishga shoshilgan. Bu esa o'z navbatida narx-navoning ko'tarilishiga olib kelgan. Respublikada koronavirus bilan bog'liq ilk 3 holat 18 mart kuni tasdiqlangan. Bu xabar yoyinlanishi ortidan ayrim odamlarni vahima bosib, magazin va do'konlarda asosan un va yog' mahsulotlarini sotib olishgan. O'shning turli mavzelarda joylashgan oziq-ovqat mahsulot do'konlarida qisqa vaqt ichida navbatlar paydo bo'lgan. Odatda kechki soat 8 gacha ishlaydigan do'konlar tungi soat 10-11 largacha odamlarga mahsulotlar sotmoqda. Markaziy sabzavotlar sotadigan bozorlar ham odamlar bilan gavjum. Nafisa opa ham sabzavotlar sotib olish uchun bozorga kelgan. U narx navoning ko'tarilib ketganidan norozi. Uyda qarasam bir 2 kilo kartoshka qolibdi. Oilamiz katta. Kartoshka olaylasam u ham 25 so'm bo'lib ketdi. Avval qanchadan olardi? Oldin 16 so'mdan olib chiqib ketgan edim. Unda bir 10 kun oldin oluvdim. Hozir un bormi yo'qmi bilmayman. Hali bir 2-3 xamirli unimiz bor ekan. Ungacha Alloh alam, kelib qolar uni. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan respublikada ocharchilik bo'lishi mumkin. Qozog'iston chegarasini yopdi. Un kelmaydi deya yoyinlangan video va audio yozuvlar odamlar xavotirini tobora kuchaytirgan. O'sha shahar bolalar kasalxonasida shifokor bo'lib ishlaydigan Risboy va Munojat ham koronavirus vahimasida o'z yashaydigan mavzedagi do'konlardan un va yog' mahsulotlarini xarid qilmoqchi bo'lgan, biroq topa olmagan. Koronavirus deb barbi to'plangan biz keldik-da, buni bulamizga un olay deb. Senlar ko'tarilib ketgan, yuzinda bir ikki magazinga bordik, u yerda ko'tarilib ketgan bolalar un yo'q deb, may bor deb qalamadi o'tadi. O'zidan chiqqan produktda da bular. Ne munchi bagurda ko'tarilish kerakligi. Emi 1400dan olayotgan bundar 1700 deb o'tadi, 1800 deb o'tadi hozir. Undar yo'q bo'ladi. Hozir biz ikki ikki yerga bordik, yuzinda magazinlarda yo'q. Совсем он эттин бүрсүнө келет дейт 1850 болот. Азына жер келсең мында ун жок экен, мына түгөдө деп атат. Бул жерде ала албай атат. Биз ала албай атабыз. Азыр мисалы биринчи сорт жок деп атат. Лучший сорт турат. Биринчи сорттон ала эле биз дагы бирмеш. Биз дагы многодетный мен дагы өзү. Иштейбиз биз дагы өкмөттүн ичинде. Унин сөзлөрү көрө, нархларны ашыны расмийлер назарат кылышлары керек. Акс холда тадбиркорлор нархларны сүнний көтөрүшмөктө. Бу эсе халкка кыйынчылык туудурат. Qirg'iziston rasmiylari koronavirusni oldini olish ishlari olib borilayotganini aytib, aholini vahima qilmaslikka chaqirmoqda. Davlat zaxirasida esa zarur mahsulotlar kamida 3 oy yetarli ekanini urg'ulashmoqda. O'sh shahar meriyasi un mahsulotlar narxi ko'tarilishini oldini olish maqsadida maxsus un sotuvchi markazlar tashkil qilgan. Bu yerda ham turna qator navbatlar paydo bo'lgan. Shahar hokimi Tallaybek Sarbashov aholiga arzon un yetkazib berishda hech qanday muammo bo'lmasligini, narxni oshirganlar esa jazolanishini aytadi. Mana yerda 4 konteynerni hozir bo'shatib beramiz. Tunugini shu yerda un sotiladi, 1350dan 1 tiyindan oshmaydi. Hozirgi kunda shahardagi xususiy do'konlarda un sotilmayapti. Meva va sabzavotlar sotiladigan do'konlarda ham narx-navolar oshgan. O'shlik Valijonga o'zining xususiy do'konida meva va sabzavotlar sotadi. U ham odamlarni vahimaga tushmay, mahsulotlarni kerakligicha xarid qilishlikka da'vat etadi. Odamlar hammasi vahimada, bo'lmasa mana kartochka piyoz to'liyapti. Magazinlarimiz ham bor, bu yerda mana qarang, ko'rsating. To'liyapti, mana 100 tonna, 200 tonnadan oshiq kartochka piyozlar turibdi. Bu ishchan qovatir bo'lmanglar. Ashu el qatori, ashu 2 kilo, 3 kilo tirishlarga yarasha olinglar. Qirg'iziston rasmiylari aholi orasida tarqalayotgan vahimani ozaytirish va oziq-ovqat narxining ko'tarilishini nazorat qilish maqsadida tushuntirish ishlarini olib bormoqda. Shohruh Soipov, O'sh.